Bolalar rasm tushmoqchimasizlar? Bu yerda nima qilamiz rasmga tushib? Prosta 17 Pro Max olganimda, kecha tog'am yuborgandilar Amerikadan 500 mingtalik, $3000 ga. 250 ham bor ekan, 2500 ga. $500 aziz saqlar ekan, bitta pul, shuning uchun bundan oldim-da. Xo'p, sendan kimdir so'radimi hozir shuni? Endi rasm tushmoqchi bo'lsanglar yetib qo'yasizlar-da. Sizlar qatdan tushiramiz deydi, kachisini. iPhone shatmisizlar-ku. Qo'yib. Senikida nima yozilgan? Og'ayna. Menda brat. Sendachi? Manda Jasur deb yozilgan. Kolaga buyurtma berganman, men uchun alohida chiqarganda. Uyga bir fura zakaz qilib qo'yganman. Furasi bilan sotib olganmiz, har kun yotibman. Qo'ysangchi, shundoq ham kola hamma ismlarga chiqargan-u. Birinchi menga chiqarganda, keyin qolganlarga ham chiqazgan. Atre. Aka, salfetka oling. O kaka, zadamlarning ham salfetka zavodlari bor-da. Shuni orqasidan yaqinda 5 etaj uchastka oldik-da. Keyin Dubaydan ham villa olib qo'yganmiz. Senga o'xshagan janchangga bitta gelg olib berdik $40,000 ga. Jasur, vobshe qizig'i yo'q bu bolaga nima borligini. Salfetka olasanmi deyapti. Endi salfetka degan yetib qo'ymayman-da. Olmayman. Shuni boshlatmaysizmi, aka? Eshitdinglarmi, kecha az yomon avariya bo'lib ketibdi. Aha, kecha men ham eshitdim. Mashinasi 3 marta dumalab ketibdi. Vashshi yomon bo'libdi. Da, kecha men ham yangi mashina oldim. Tortishlari ham zo'r ekan. 2 sekundda 100 ga chiqargan. Benzin ham pashti yemas ekan. Kerakmisan, Jasur? Aziz avariya bo'lib yotdi-ya, biz qaysiganlar bilan maqtanyapsan? Maqtangan yo'q. Prosta mashina deganlarni yetib qo'ymayman-da. Nima marka oldim-da? Kamida 15 sutga ketdingiz. Yo'q, adolat qani? Shu yerdami adasi? Men bularning advokati Adolat Po'latovdan bo'laman. Keliningizlar. Nima muammo? Qachongacha orqangizga olib yuraman? Xotin bo'lgandan keyin kerak bo'lsa yopasan-da. Shuning uchun uylanganmanmi senga? Siz meni himoya qilishingiz kerak o'zi. Himoya qilyapman oyimollarda. Aytgancha bugun ham podeshka qilmasangiz bo'lmaydi. Ovqat qilmaganman. Yuring. Mana shu advokat xotinim bo'lmaganda allaqachon qamalib ketardim. Adolat radardan shitrab kelgan ekan-da, yana. Qayerda tushibsiz? Yo'lda orqadan kelib uribdi-da. Yuring shunaqa urdirib. Turgan urmadi-yu, yurgan halqisa bo'lsa kerak. Nimaga o'qigansan? Ha, hal qilsa bo'ladi, lekin qimmatga tushayapsiz. Ha, bo'pti, kechirim raschot qilib olamiz. Begonaga bergandan xotinimga bergan yaxshi-yu, to'g'rimi? Xotining advokat bo'lsa mazza-da. Ko'zingga qarab yur. Tushunmadim. Kimingga ishonyapsan? Advokatman, erimga tegsang tiqaman turmaga. Kamida 5 yildan 7 yilgacha gaping bormi? Orqasi boqotaga ketib o'toq. Shunaqa demaysizmi? Uzr. Opa uzr, ha? Qonundan o'rganmayapman-a? Yana nima hunar ko'rsatdingiz? Shuncha qilganim yo'q. Bolalar bilan tinchlanib, dachada dam olib o'tirdik. Birdan to'polon bo'lib ketdi-da. Talashib to'polonni boshladik desangiz to'g'riroq bo'lardi. Tushunmadim, nimani bo'lisha olmadinglar? Qo'yib boringlar, mana. Hech narsa qilganim yo'q. O'zlari talashib urishib ketishdi. Siz menga qiz bola yo'q degan edingiz-ku. O'lsam, janozamni bulbul o'qsin. Pajizimga ketdim-a u. Qani Jasur, qo'lingdan bitta chechi. Ber bu yoqqa tegma vashshi. Voy, bitta kola ekan-ku, bir xo'playman xolos. Bitta kola bo'lsa, ana o'zingga sotib olgan. Men tarafdan Jasur ismingizni qidirib topib, o'zim ichaman deb oldim. Qishda qor so'rasa bermaysan-a, Jasur? Hozir qish-masu. Ichib ol kolani, xo'p? Ichaman ham. Jasur ana sari pidjagingni berib turgan, ertaga to'yim bor edi. Yo'q, o'rtoq, bera olmayman, lekin o'zimga ham kerak-da. Bir marta yeb qaytarib beraman, baba o'zingga kichkina kelib qolgan-ku. Dadamga va'da berib qo'yganman-da, hech kimga bermayman deb. Shuncha xafa bo'lmaysan. O'ldirib yubor, bundan ko'ra qizg'anchiqman deb qo'yganing yaxshi edi-ya. Bu qizg'onchilikka kirmaydi. Nimaga kiradi unda? Va'daga vafoga kiradi-da. Boshqa gapim yo'q senga. Voy, shotim uch qopda ochilib. Telefon qo'lga o'rtoq ber, rosa zarur edi. Seni ham ishing tushar-ku. Yer yuzidagi 8 milliard odamga berishim mumkin, lekin senga bermayman, именно. Nimaga? Какой привет, такой ответ, родной. List tushab qoling. Xayriyati, baraka toping, rosa shoshib turdim, zo'r bola ekansiz. Ismingiz nima? Ismim Zaynobiddin. Zaynobiddin zo'r bola ekansiz. Nomerimni saqlanib qilib oling. Nima xizmat bo'lsa bemalol telefon qilaverasiz. Yo'q, shart emas. Men rasmga olaman. Mayli, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xo'p bo'ladi. Mashina topilmadi-yu, nima qilamiz? Shoshmachi hozir. Eshitaman. Alo aka, men lift tushib qolgan bolaman. Assalomu alaykum. Ha, Zaynobiddin, nima gap? Aka mashinasi bor, ha? Ha, bor. Aka ertaga shundoq viloyatga chiqib kelaylik. Viloyatga? Ha, o'rtoqlarim bilan birga. Ha, mayli Zaynobiddin, xo'p. Bo'ldi hal. Aka, qanday? Liftga ulguryapsizmi? Zaynobiddin, nima gap? Aka, ertaga shotim ucharkanda, shu nomerga 150 ming tashlab yuboring. Ha, bo'ldi, tashlab qo'yaman Zaynobiddin. Rahmat, brat, addishi. Farosat bormi navbatingizga qarang? Alo aka, men bu nima so'rayapti? Mendan nimaga unday qilyapti?
Haqiqatan bilaman nimaga uni qilishayotganini. Kerak bo'lgandan keyin kutasiz Zaynobiddin. Aka emas, liftda kutilmaganman-ku. Nima qilaylik? Bo'pti, qayerda turganingizni yozib oling. Men hal qilib qo'yaman, xo'p? Bo'ldi, brat, Abdushi. Qaytib liftga chiqmaganmiz. Aka, jo'ram to'yna berib yuboring. Aka, tog'am nomerlari o'chib ketibdi-da. Yangi nomerlarni topib bering. Aka, uyda bumaga tugabdi-da, shuni hal qilaylik. Zaynobiddin, men sizga hozir bir labo bumaga jo'natib yuboraman, xo'p? Birato'la nima ham qilib qo'yish kerak emasmi? Nima qilib qo'yishga, aka? Olib chiqib yuborishdi, ukajonim. Zo'r bo'lardi, brat, Abdushi. Nima bola o'sha kuni ko'chaga tahoratsiz chiquvdimmi? Zaynobiddin nima gap? Liftda qamalib qoldim-da, chiqarib yuboring. Ay yo'q-e. Bo'ldi ukajonim, kakrasdan mana. Nechinchi dom? 36 dom, aka. Bo'ldi ukajonim, qimirlamasdan o'tirib turing, aylanib ketay sizdan. Rahmat, Abdushi, brat. Alo. 36-dommi? Liftini 1-2 oy ishlatmay turinglar. Vaytot desam ishlatmanglar, xo'p? Savobga qolasizlar. Nima gap, Begimxon? Syurpriz! Men do'koningizga kelyapman, kutib oling. Ha, mayli, kelavering. To'patda chaqmasang bo'lmaydi. Ha, tinchlikmi? Sevgan qizim kelayotgan ekanda. Xo'p, kelaversin. Do'konda boshlig'iman deb qo'ydim. Oldida meni xo'jayin deb turgan. Sandan oldin kelganman. Bor yo'q qol, endi sen xo'jayin deyman. Iltimos, bir hafta aytganingni qilaman. Xo'jayin deb chaqiraman xohlasang. Ha, bo'pti. Nimadir kerak bo'lsa aytmabsiz-da. Ovora bo'lib kelmasdan uyingizga dastavka qilib jo'nataverardim. Do'koningizni bir ko'rib ketay dedim-da. Xo'jayin, kenayimga aksiyamiz haqida aytdingizmi? Xo'jayiningga aql bo'lmasdan tur yo'qol, ishingni qil. O'zim bilaman nima qilishni. Yuring. Yalanga yo'q-ey. Bunga amal tegmasin ekan. Hozir Imkon savdo markazining barcha filiallarida zavod narxida aksiyasini o'tkazamiz. Zo'r-ku. Unda Artel, Avalon, Shivaki, Royal, Vesta, Samsung, O'zbekiston brend mahsulotlarini zavod narxida boshlang'ich to'lovsiz 12 oy muddatgacha muddatli to'lovga xarid qilsangiz bo'ladi. Faqat pasportdan kelishsa bo'ldi. Men senga kimman? Ya, xo'jayin. Bo'lmasa balig'i ham xo'jayiningga aql bo'lyapsanmi? Tur yo'qol changlarni artimdan ko'ra. Xafa bo'lmaysiz, ishchilarimni erkalatib o'rganman-da. Qizing ketvorsin, balig'i kapchonnisini yediraman senga. Aksiya 1-dan 31-oktyabrgacha davom etadi. Xullas, muddatli to'lovga bizdan arzonini topa olmaysiz. Kuyovlikka ham mendan yaxshisini topa olmaysiz. Xo'jayin, Sen bola yomon ezvording-da bor-ku. Nima qilay, oyligini ko'tarib beramiz, dadil gapir. haqiqiy xo'jayin kelyapti. Xo'rbaylar. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom qizim. Ha, tinchlikmi? Ha, do'koningizni bir ko'rib ketay deb kelgandim-da. Ishchilar yaxshi qaradimi? Ha, ayniqsa yangi ishchingiz rosa hazilkash ekan. Do'konni xo'jayiniman deb meni sal ishontirardi. Yo'q-e. 3 sekund vaqt beringlar, yo'q bo'lib qolaman. Qoch! Siz qanaqa ersiz? Tushunmadim. Qachon oxirgi marta bitta gul berdingiz? Odamlarning erini qarang. Har kuni romantika qiladi, gullar beradi, bir joylarga olib boradi. Sizchi? Hoy, sal sekinroq gapir, qo'shni eshitib qoladi hozir. Eshitsa jonimga tegdi. Instagram ko'raman har kuni hamma baxtli eri bilan. Mashinaga kelib ketdi. Jeri o'zingni. Tushunmadim, nima qilasiz? Kartingiz hozir. Ha, hali urmoqchimisiz? Uring, jonimga tegib ketdi. Uring. Men seni o'payman, garang. Opa? Men ham odamman, men ham e'tibor xohlayman. Sekin, qo'shni eshitib qoladi. Sen hali yerga tegmagansan. Unda tezroq yerga beringlar-da. Aka, limon bormi? Ha, bor, necha kilo beray? Yo, menga yarimta bering. Ukam, bizda eng kami bitta sotiladi. Yo, menga yarmi kerak-da. Ha, pulingiz ozroq bo'lsa, mayli, o'sha yarimtani pulga bittani berib yuboraman. Yo, yarmini kesib bering. Men ukam, bor tezroq ketgin, puling kerak emas. Yo, butun kerak emas. Yarmini kesib bering. Obbo, nima qilasan yarimta limonni? Hozir ko'rasiz. Do'stlar, biz Instagram olamida 500 million, ya'ni 500 ming obunachiga ega bo'ldik. Bu juda ham katta natija. Har bittanglar biz uchun juda ham qadrlisizlar. Endi tezlashtirib yangi yilgacha 1 million qilib yuboramiz, ha? Aytgancha pulni ekon o'qisangiz ham like bilan komment ekon o'qimanglar.